Assalomu alaykum, do'stlar, yaxshimisizlar? Bugungi boshlagan ishimiz ham nihoyasiga yetyapti, taksichilik. Taksichiligimiz yomon bo'lmadi, yaxshi bo'ldi. Xudo xohlasa, sanash kerak. Mana shunaqa taksichilikda mayda mayda tirs tirs qo'yiladi, sanash kerak. Uni ichida yoqilg'i qo'yildi. Moyimiz yetib kelgan ekan, moy qo'yishga kelganman. Xudo xohlasa, moy qo'yamiz. Taksichilikni minus tarafi bitta, manimcha, arendaga bo'lib to'lashga moshina olgan bo'lsangiz, o'shanisida qiynalib qolasiz. Bo'lmasa ishingiz bo'lsa yaxshi, lekin mana shunaqa hech bo'lmasa bir haftami atrofida ishsiz bo'lib qolsangizmi, maza ham dam olasiz, ham dam olasiz ishdan, boshqa ishdan. Bu ishni qilsangiz dam olasiz, xotirjam bo'lasiz, unaqa muammo bo'lmaydi. Shunaqa bo'lyapti. Xudo xohlasa, yaxshi, yomon emas. Bozor oldida odam ko'p, bizaga o'xshagan taksichilar ham ko'p, o'shanisiga chidash kerak. Kvartallarni ichida odam sal kamroq, lekin shu yarim yilcha bo'lib qolibdi taksichilik, постоянно qilardim o'sha paytlar. Narx navo sal ko'tarilibdi, yaxshi bo'libdi, lekin o'sha tarafi yoqdi. Bozor oldida odam yaxshigina, departamentlar ham bor, lekin o'shanga qarab dokument qilib qo'ygan yaxshi. Boshqa ishda ishlab yurganimda o'shani hisobini olib dokument qilib qo'ygan edim. Litsenziya bor, litsenziyamiz bor, Xudoga shukur. Endi bemalol qo'rqmasdan yuraveramiz, tirikchiligimizni qilamiz. Yana plyus taraflari, instrumentlarimni olib olganman. Chiqqan odam "Nima ish qilasiz?" deydi, "Elektrikman" desam, taxminan ikkitami, uchta klient topdim. Yana shunga новостройка, Xudo xohlasa, nomerlarni almashib oldik. Ma'qul keladigan bo'lsa, telefon qilishadi, ko'ramiz, договор qilamiz. Ha, plyus tarafi ham bor ekan taksichilikda. Keyin imkon qadar o'zlaringizni mashinangiz bo'lgani ma'qul, bo'lmasa siqilib qolasizlar. Bir payt bo'ladi, bir nimada bo'ladi, bir xil payt bo'lmaydi, o'shanisiga turib berish kerak. Keyin ko'ngil xotirjam bo'lishi uchun boshqa ishingiz ham bo'lishi kerakda. Omad. Bugungi ishimiz yomon emas, yaxshi. Hali kun tugamadi, yana Xudo xohlasa bir 2 soat, 3 soat ishlaymiz. Jonlaringiz omon bo'lsin, sog' bo'linglar.